xabar qilganimizdek o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev turkiyaning istanbul shahri mezbonligida o'tgan turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining sakkizinchi sammitida ishtirok etdi sammit ishida kengash doirasidagi ko'p tomonlama munosabatlarni mustahkamlash savdo investitsiya yashil iqtisodiyot raqamli texnologiyalar transport va madaniy gumanitar sohalardagi aloqalarni rivojlantirish masalalari muhokama qilindi unda davlatimiz rahbari ko'plab muhim tashabbuslarni ilgari surdi tashrif doirasida shuningdek qator ikki tomonlama uchrashuvlar ham o'tkazildi ikkinchi kun tafsilotlari haqida muxbirimiz xabar qiladi o'zbekiston respublikasi prezidentining turkiyaga tashrifining ikkinchi kuni ham amaliy uchrashuv va tadbirlarga boy bo'ldi shavkat mirziyoyev sammit avvalida o'ziga ajratilgan qarorgohda qirg'iz respublikasi prezidenti sadir Japarov bilan uchrashuv o'tkazdi davlat rahbarlarining joriy yil mart oyida toshkentda o'tgan uchrashuvi chog'ida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish masalalari ko'rib chiqildi savdo iqtisodiy hamkorlik barqaror sur'at bilan rivojlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi xitoy qirg'iziston o'zbekiston temir yo'lini qurish loyihasini jadal ilgari surishga alohida e'tibor qaratildi shuningdek mintaqaviy hamkorlik shu jumladan turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi doirasidagi sheriklikning dolzarb masalalari yuzasidan fikr almashildi istanbul shahrida turkiy kengash kotibiyatining yangi binosi oldida bayroq ko'tarish marosimi bo'lib o'tdi marosimda o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev va qardosh mamlakatlar rahbarlari ishtirok etdilar tantanali ravishda o'zbekiston ozarbayjon turkiya qirg'iziston qozog'iston shuningdek vengriya turkmaniston va tashkilotning bayroqlari ko'tarildi ushbu kotibiyat tashkilot maqsad va vazifalari amalga oshirishda bundan buyon ham muhim o'rin tutishiga umid bildirildi turkiy kengash kotibiyatining mazkur binosi o'n to'qqizinchi asr boshida barpo etilgan hamda istanbul shahrining fotih tumanida joylashgan istanbul shahri yaqinidagi demokratiya va erkinlik orolida turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining 8. sammiti bo'lib o'tdi unda mazkur tashkilotga a'zo mamlakatlar rahbarlari o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev ozarbayjon respublikasi prezidenti ilhom aliyev turkiya respublikasi prezidenti Recep Tayyip erdog'an qirg'iz respublikasi prezidenti sadir japarov qozog'iston respublikasi prezidenti qasim Jomar Tokayev ishtirok etdi vengriya bosh vaziri viktor orban kuzatuvchi mamlakat vakili turkmaniston prezidenti gurbanguli berdimuhammedov faxriy mehmon sifatida qatnashdi prezident shavkat mirziyoyev o'z nutqida umumiy til va mushtarak qadriyatlar birligi asosida shakllangan kengash doirasida siyosiy savdo iqtisodiy sarmoyaviy transport logistika va madaniy gumanitar sohalardagi hamkorlik jadal rivojlanayotganini ta'kidladi shu bois o'zbekiston sammit kun tartibiga kiritilgan turkiy kengash nomini turkiy davlatlar tashkiloti deb o'zgartirish qarorini qo'llab quvvatladi bu muhim qadam tashkilot faoliyatini sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqib uning xalqaro maydondagi o'rni va nufuzini oshirishi qayd etildi turkmanistonga tashkilotda kuzatuvchi maqomini berish turkiy dunyo nigohi 2040 dasturi va boshqa hujjatlarni qabul qilish to'g'risidagi qarorlar ham qo'llab quvvatlandi sammitda o'zbekiston rahbari ko'plab amaliy takliflarni bildirdi avvalo savdo iqtisodiy masalalarga e'tibor qaratildi oxirgi yillarda o'zbekistonning qardosh mamlakatlar bilan umumiy tovar ayirboshlash hajmi 2 barobarga oshgan shu bilan birga bu ko'rsatkich mavjud imkoniyatlar darajasida emas tahlillarga ko'ra 2020 yilda kengashga a'zo davlatlarning jami importi 420 milliard dollarga teng bo'lgan ular o'rtasidagi o'zaro import hajmi esa 21 milliard dollarni tashkil etgan shu bois savdo aloqalari uchun qulay va jozibador sharoitlar yaratish uchinchi davlatlardan olinayotgan mahsulotlarni tashkilotga a'zo mamlakatlarda ishlab chiqarilayotgan tovarlar hisobi qoplash dolzarb ekani qayd etildi davlatimiz rahbari shu maqsadda turkiy davlatlar savdo hamkorligi tadqiqot markazini tashkil etish taklifini bildirdi ushbu markaz savdo to'siqlarini bartaraf etish elektron tijoratni keng joriy qilish eksport import hajmini ko'paytirish bo'yicha takliflar ishlab chiqadi turkiy o'lkalar azaldan sharq va g'arb shimol va janub o'rtasida savdo ko'prigi bo'lib kelgan bugun ham bu imkoniyatlardan faol foydalanish barcha davlatlar uchun katta manfaat keltiradi o'zbekiston yetakchisi bu borada turkiy davlatlar tashkilotining transport sohasidagi o'zaro bog'liqlik dasturini ishlab chiqishni taklif qildi ushbu dastur mintaqalararo yo'laklarni rivojlantirish chegaradan o'tish tartiblarini soddalashtirish bojxona sanitariya va boshqa turdagi nazorat jarayonlarini raqamlashtirish transport va tranzit tariflarini optimallashtirishga ki xizmat qiladi prezident peientimiz <imitimus> sanoat kooperatsiyasini kuchaytirish masalasiga ham to'xtalib o'tdi a'zo davlatlardagi ixtisoslashgan tashkilotlar negizida injenering va texnologiyalar markazlari tashkil etish maqsadga muvofiqligini ta'kidladi mazkur tashabbusni ro'yobga chiqarish hamda yangi imkoniyatlarni ochish uchun kelgusi yili o'zbekistonda turkiy davlatlar sanoat haftaligini o'tkazish taklifi bildirildi kengashning mazkur sammiti uchun raqamli asrda yashil texnologiyalar va aqlli shaharlar mavzusi tanlangan davlatimiz rahbari bu sohada tajriba almashish va innovatsiyalarni transfer qilish maqsadida ekspertlar va it mutaxassislar uchun doimiy platforma yaratish muhimligini ta'kidladi istanbul sammiti yakunlari bo'yicha o'ndan ortiq hujjatlar imzolandi turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi nomini turkiy davlatlar tashkiloti deb o'zgartirish to'g'risidagi qaror turkiy davlatlar tashkilotining 8 sammiti deklaratsiyasi turkmanistonga turkiy davlatlar tashkilotida kuzatuvchi maqomini berish haqidagi hamda turkiy dunyo nikohi 2040 ming hujjati to'g'risidagi qarorlar shular jumlasidandir kutilganidek bu galgi sammitda ham o'zbekiston tomonidan o'ta dolzarb masalalarning yechimiga qaratilgan qator tashabbuslar ilgari surildi masalan savdo yo'nalishida 3 davlatdan importni qisqartirish turkiy davlatlar savdo tadqiqot markazini tashkil etish innovatsiyalar transferi uchun platformani yaratish nodir asarlarni o'rganishga qaratilgan ilmiy markazni ochish turkiy davlatlar tashkiloti yangi nom va yana qator yangi tashabbuslar albatta ularning bari mamlakatlarimiz aholisi ah, ayniqsa oddiy odamlarning hayotini yaxshilashga qaratilgani bilan ahamiyatlidir jobir asqarov damin Rizayev, o'zbekiston 24 telekanali uchun istanbuldan